Hayvonlar sog'lig'ini qayg'uradigan, mahsulotlar sifatini alohida e'tibor beradigan Iordaniyaning Mabetko brendi ostida ishlab chiqariladigan mahsulotlar endi Xorazmda. Baqbaq parrandachilik markazi Mabetko brendi ostida ishlab chiqariladigan veterinariya preparatlarini Xorazm viloyati hamda Qoraqalpog'iston Respublikasidagi yagona dileri hisoblanadi. Endilikda bu mahsulotlar bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, Mabetko brendi ostida ishlab chiqariladigan veterinariya preparatlari vitaminlar, ozuqa qo'shimchalari hamda antibiotiklardan tashkil topgan. Vitaminlarni chorva hayvonlarini suv orqali yoki bo'lmasam ozuqa orqali berishingiz mumkin hamda parrandachilik yo'nalishida ham xuddi shu tartibda ishlatishingiz mumkin. Bu mahsulotlar parranda hamda chorva hayvonlarini sog'lig'ini saqlagan holda mahsuldorlikni oshirib beradi. Agar siz Xorazm viloyati yoki bo'lmasa Qoraqalpog'iston Respublikasida veterinariya dorixonasi faoliyati bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, bu mahsulotlarni Baqbaq parrandachilik markazidan ulgurji holda xarid qilishingiz mumkin. Agar bu mahsulotlarni o'z chorvachilik hamda parrandachilik xo'jaligingizda ishlatishni xohlasangiz, bu dorilarni ishlatish tartibi yoki bo'lmasam dozasi sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, parrandachilik markazida aloqa raqamiga telefon qiling yoki bo'lmasa bevosita markazimizdan xarid jarayonida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.